Siz video agar bitta Yo, joyga yo. qo'yilsa, сразу кредitga qilaman. Nimadir kerak? Yaranbozor eshitasizmi? Nima degani? Checha. Checha? Chechaga o'xshayman. Bizada checha deydida chiroyli qizlarni. Checha? Ha. Yaranbozor eshitasizmi? Nimada u yarim bozor? Ana aytadi-ku hamma, biz kechqurun aytadi-da, men kunduz kuni aytaman-da, Yaranbozor yaxshi aytaman. Ovozim talantli meniki. Tug'ma talant menda. Kunduzi? Aha. Ramazonmi? Ha, Ramazon. Eshitib ko'rasizmi bitta? Otangiz kim? Yangicha pul Asila ismi. Asila. Osmonda oy ko'rindi, Asila hammadan boy ko'rindi. Yaranbozor, Yaranbozor. 50 ming bo'ldi. Pul ham beraymi sizga? Ha, pulni aytishim meniki. Pul beraymi hozir? Ha, 50 ming bering. Pullida yana zo'rlar bor, yangilar, hech kimni aytmaganlar bor. Ey, aytingda ketay o'shandan tezroq. Ha, ikkitagami bu? Men birov haqini jemayman-da, 100 ming bo'lsa ikkita aytaman. Aha, jutalaman, olingizni ko'taraman, oling zotini Yusuf qo'ying, cho'chani kesib qo'ying, Yaranbozor, Yaranbozor. Ya shunday, Voy, uyalmaysan. ya uyaladigan narsa emas-ku. Bolaga uyalmaysizmi? Qishirga aytib yurishga. Borib ishlasangiz bo'lmaydi. Ishlasam bo'ladi, men oyog'imda girja borda, shuncha o'tirib gaplashaman-da Menga ko'p. qarang, bitta zo'r qilib aytib bering, man sizga 100 dollar beraman, grijangizni davolatib olasiz. Yetmaydi, qo'lga. Haqiqiymi bu? Haqiqiy. Давай, давай, tezroq aytingda keting. Bir. Ikki. Oo. Ya notaga tushib olay. Shart emas, ayting. 100 dollarga zo'rlab aytishim kerak-ku men. Давай. Assalomu alaykum, bizlar keldik. Ramazon yo'lini izlab keldik. Achonda pul, karvonda pul, chiqara qoling. 100 dollar pul, 100 dollar pulning bog'i bor, bog'ida anori bor, anorining ichida shaqir-shuqur pullar bor. Olib chiqing, olib chiqing, tog'oraga solib chiqing, tog'oraga sig'masa cho'ntagingizga solib chiqing. Paq-puq otaman, 100 dollar bersangiz ketaman. Bo'ldi, rozi bo'ling. Mana bu hech qayerda aytmaganman hali buni. Buni hech qayerda aytmaganman. Bu o'z siz uchun maxsus bu. Ramazon aytib keldi deb endi man sizni qo'yib yuboraman. Siz boshqalarga prank qilasiz-ku. Qoling 100 dollarda man sizga ham prank qildim. Sizni tanib turibman yaxshigina kimligingizni. Yo'q, ha? Qayerda kamerangiz? O'chirasiz. Video agar bitta Yo, joyga yo. qo'yilsa, aytib qo'yay. Сразу video qilaman. Давай, o'chiring videoni. Yo'q.